Hurmatli obunachilar, Lyuks духовка larimiz ham kelgan. Lyuks духовка larimiz ini 1,60 bo'ladi. Mana go'zalligini qarang, go'zalligini. O'ta chiroyli. Narx navosiga keladigan bo'lsak, lyuks духовка larimiz 90 mingdan aksiyaga tushirib qo'yganmiz. Xudo xohlasa, sifatlar o'ta zo'r, o'ta chiroyli. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Расцветка lari, xudo xohlasa, hamma rangidan bor, hamma расцветка lari bor. Оптом, xudo xohlasa, hech sharmanda qildirib qo'ymaydi, qo'rqma, qizga qilaverasizlar. Enlar 1,60. Расцветка lar o'ta chiroyli. Xarid qilishlaringiz mumkin. O'ta go'zal, o'ta chiroyli европейский gullar, high-tech gullar. Mana qarang, mana qarang. Mana духовка larni qarang chiroyliligini. Shunaqa ham go'zal bo'ladi духовка lar. Ha, mana tevalarda ham har xil assortiment ranglarimiz bor. Kelib xarid qilib ketishingiz mumkin.